Assalomu alaykum jigarlar, zo'rmisa charchamayapsizlarmi? Tiniqqina Nexia so'raganlar uchun jigarlar. Nexia kitob qo'ya tiniqqina Lux konditsioner jigarlar. Yurgani 3 kunlik halol. Balonlari ham hammasi yangi holatda turibdi. Hozir paydirovkaga kelgan jigarlar, paydirovka bo'lgandan keyin sotiladi jigarlar. Mana ichlarini ham ko'rsatib o'taman. Ichlari ham tiniq holatda. Eshiklariga ham baho berib, rullariga hammaga baho berib qo'yasizlar jigarlar. Mana ichlari tiniq holatda turibdi. Radnoy kolonkalar hamma narsalari o'zi bilan birga jigarlar. Jigarlar, ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, egalaridan telefon raqamini qo'yib qo'yaman, so'rab olasizlar. Mashina 2011-yili, 2011 Lux konditsioner gibrid motor ekan jigarlar. 90 tali metan gaz. Suyagi oldar hamma yog'i butun, faqat petnochalar bor ekan bu yerda. Jigarlar, usti kapotini ham ochasizmi? Ha. Kapotlar mana jigarlar. Suyagi. Mana. Taklar jigarlar. Hamma yog'i butun holatda turibdi. Va motorlarni ko'rsataman. Motorlarga baho berib qo'yasizlar jigarlar. Hamma yog'i butun, manbirlari ham qarab qo'yasizlar jigarlar. Hamma yog'i butun. Mana. Jigarlar, oldidan ko'rinishi mana baho berib qo'yasizlar jigarlar. Hali bu paydirovkaga kelgan jigarlar. Bega paydirovka bo'lgandan keyingi holati bundan ham tiniqlashadi jigarlar. Mana. Oldiga baho berib qo'yasizlar. Yo'llariga mana bu yoni. Mana balonlari yangi jigarlar. Espiro kalpachalar ham taqib qo'yilgan. Mana orqalari jigarlar. Mana. Jigarlar, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, taksi nomerlarini yozib qoldiraman. O'shanga bemalol aloqa chiqarasizlar, yana bir ma'lumot beradi. Men to'liq ma'lumot bera olmayman sizlarga. Salomat bo'linglar, charchamanglar.